Bundan bir necha kun avval Qo'qon shahrida tashkil etilishi rejalashtirilgan innovatsion xirurgiya loyihasini tashabbuskori Yigit Klinik MCG hamda Asaka Bank kreditlar bilan bog'liq muammolar yuzasidan biz dastlabki video lavhani e'lon qilgan edik. Shundan keyin Asaka Bank aynan bizni e'lon qilgan video materialimizga qarshi raddiya e'lon qilgan. Unda aytilishicha asossiz va noprofessional yondashuv asosida tayyorlangan va e'lon qilingan degan vajlariga bugun biz javob tariqasida navbatdagi videoyimizni sizlarga taqdim qilyapmiz. Raddiyani birinchi qismida belgilangan bankni vajlarini o'qib aytib o'taman. O'zingizning fikrlaringizni bildirasiz. Bo'ladi. Asaka Bank AJ Qo'qon filiali Yigit klinikka zamonaviy innovatsion xirurgiya markazi tashkil etish maqsadida qurilish materiallarini sotib olish uchun kredit ajratilgan hamda o'zining majburiyatlarini to'liq bajargan. Endi to'liq bajargan yoki bajarmaganligini xulosa qilish uchun umumiy majburiyati qancha edi degan savol tug'iladi. Ushbu loyihani umumiy parametrlarini oladigan bo'lsak, ushbu parametrlar O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 14-dekabrdagi 10.01 sonli qarorida belgilab o'tilgan. Unga ko'ra, innovatsion xirurgiya markazini tashkil etish loyihasini umumiy qiymati 16 million dollarda belgilangan. Va bundan 5 million dollarlik qismi bizning o'z mablag'larimiz va qolgan 11 million dollar qismi bu Asaka Bankning kredit mablag'lariga to'g'ri keladi. Endi 11 million dollardan 12 milliard qismi, ya'ni o'sha davrdagi dollar kursiga chaqaydigan bo'lsak, 1 million 29 ming dollar qismini ajratgan xolos. Bu degani o'z majburiyatini Asaka Bank majburiyatini 17.7%ga bajargan xolos. Demak, to'liq bajarmagan. Qolgan 88.3% bajarmagan. Tushunarli. Demak, keyingisiga o'tamiz. Keyingi bandida aytayapti, garchi loyihaning tegishli qismi mijozning o'z mablag'lari hisobidan amalga oshirilishi texnik iqtisodiy asosnomada nazarda tutilgan bo'lsa-da, mijoz ushbu loyihani ishga tushirish bo'yicha zarur mablag'larni to'liq kiritmagan deb. Ha. Endi bunisiga o'tadigan bo'lsak, qayerga qaras biz qismimizga to'g'ri kelyapti. Qanchaga biz o'zimizni majburiyatimizni bajarganmiz. Biz aytib o'tganimdek, bizning bu loyiha bo'yicha o'z mablag'larimizni hisobidan 5 million dollar qismini biz moliyalashtirishimiz kerak edi. Mana qayerga qaras shu joyda bizning qismimizga o'tyapmiz. Biz bu loyiha bo'yicha aytib o'tilgandek, investitsiyamiz o'z mablag'imiz hisobidan 5 million dollar miqdorida belgilangan. Ya'ni 46.9 milliard so'm. Qanchasini bajarganmiz? Biz bu loyihaga 28.3 milliard so'm investitsiya kiritganmiz. Ya'ni 60%ga o'z majburiyatlarimizni 63%ga bajarganmiz. Shu loyiha doirasida, Korxonaga qurilish materiallari sotib olish uchun ajratilgan kredit mablag'lari qurilish obyektida to'liq ishlatilganligi hamda omborda mavjudligi tasdiqlanmaganligi. Buning natijasida kredit mablag'lari maqsadsiz ishlatilganligi yuzasidan tegishli tartibda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilingan va hozirda mijozning kreditdan foydalanganlik holati o'rganilmoqda deya. O'rganilyaptimi? Endi qachon o'zgargan? Hozirda. Kredit qachon ajratilgan? 2018 va 2019-yillarda ajratilgan. Hozir bir narsani kurs o'qib o'taman. Bu shu Asaka Bank tizimida o'zini moliyalashtirishgan loyihalarni monitoring qilish tartibi bor va bunga ko'ra kredit maqsadli ishlatilishini tekshirish bo'yicha tushuntirish berib o'tilgan. Kreditni maqsadli ishlatilishini tekshirish joriy monitoringning birinchi bosqichi bo'lib, joriy monitoring deganda nima tushuniladi desa, joriy monitoring deganda ajratilgan kreditlar bo'yicha dastlabki monitoring nazarda tutiladi.
Osha monitoringda birinchi qism bosqichi bo'lib, kreditning maqsadi bo'yicha yo'naltirilganligi, shu jumladan kredit hisobiga moliyalashtirilgan loyiha bo'yicha mablag'lar to'g'ri o'zlashtirilganligi, kredit mablag'lari yo'naltirilgan shartnomalarda ko'rsatilgan tovar mujoz tomonidan haqiqatga olganlik o'rganish maqsadida amalga oshirilganlik monitoring shakli. Bu degani, ushbu monitoring maqsadi ishlatish yuzasidan monitoring 2018-2019 yoki o'sha 2020 yillari bo'lgan tovar pul chiqarilib, tovar olingandan keyin amalga oshirilgan bo'lishi kerak va haqiqatan ham amalga oshirilgan. Va maqsadli ishlatilgan deb belgilab ketilgan. Bitta boshqa narsa to'g'rilyapti. Bular bu vaqtda qachon keltiryapti? Endi 2023 yil may oyida. 5 yil davr ichida bu masala ko'tarilmasdan nimaga endi hozir ko'tarildi? Çünkü bitta mana o'tgan safar ham aytib o'tdik. Bank o'zi oxirgi payt shu kreditni muddatidan oldin undiruvdi. Talab qilib 2022 yil avgust oyida sudga murojaat qilgan. O'sha davrda kreditning jami bitta 12 milliard 293 million summani muddat undirish bilan sudga murojaat qilgan. O'sha 12 milliard 293 milliondan 11.8 milliard so'm qismini hali muddati kelmagan bo'lgan. Xo'p, lekin sudga murojaat qilganda qaysi vaj bilan muddatidan undirishni talab qildi va ushbu keltirgan vajida maqsadsiz ishlatilgan degan narsa bormidi? Yo'q. Shu holat bormidi? Muddati o'tgan qarzdorlik yuzaga kelish yuzasidan sudga murojaat qildi. Qolgan qismini o'sha 493 million muddati o'tgan qarzdorlik 160 millionni asosiy qarz va qolgan qismi foiz va boshqa qarzdorliklar to'g'risiga qarzdorliklarga to'g'ri keladi va 11.8 milliard so'm qismini hali muddati kelmagan bo'lgan. Lekin maqsadli ishlatilmagan degan vajni ko'tarmagan. Bu vajni 2023 yili o'sha ushbu kreditni ta'minotida turgan garov bilan bo'lgan masala bo'yicha qilgan xatosini to'g'rilash uchun endi oldinga olib chiqyapti. Va bizni aytayapman, ayblab aybdor qilib ko'rsatib, o'zini shu orqali aql oqlab olmoqchi. Tushunarli, hozir men boshida so'radim. Bular tegishli organga murojaat qildik, deyapti. Lekin tegishli o'sha organlar hozir o'rganyaptimi? O'rganishni boshlagan bo'lish kerak va o'zlari o'ylaymanki, to'liq hujjatlarni ko'rib chiqqandan keyin tegishli xulosani berishadi. Endi bitta bunday olayotgan bo'lsak, aytib o'tildi. 28.3 milliard so'm miqdorida investitsiya kiritganmiz. Undan yarimidan ko'p qismi ushbu obyektlarda, ushbu loyiha obyektlarida amalga oshirilgan qurilishga to'g'ri keladi. Shuncha qurilish amalga oshirilib, qurilishlar amalga oshirilib qanday maqsadsiz bo'lishi mumkin? Ya'ni aytmoqchisizki, o'sha tegishli idoralar tomonidan haqiqatda joyiga chiqib o'rganilsa, tegishli mutaxassislar tomonidan. Albatta. Bu narsa maqsadsiz sarflanmaganligi o'z isbotini topadi. Ha, endi maqsadsiz sarflanmaganligi aniq bu. Shuning uchun bu narsa kelganda, bo'lganda, bu narsa 2018 yilda yo'q yoki 2019 yilda yo'q yuzaga chiqib bo'lgan bo'lardi. Sarflanganligi o'zi bir, ikkinchidan bu har 3 oyda o'zi ajratilgan kredit bo'yicha banklar joriy monitoringni o'tkazib boradi. Va bundan tashqari yilida kamida bir marta o'zini ichki audit xizmati ham ushbu kreditlarni tekshirib boradi. Shu paytgacha shunday masala ko'tarilgan yo'q. Nimaga endi savol tug'iladi? 5 yildan keyin bu masala ko'tarilyapti deb. O'sha
maqsadli ishlatish yuzasidan huquqni muhofaza qilish organlariga murojaat qildik deyapti. Lekin birinchi umuman muammolarni ko'tarib kim murojaat qildi xususiy huquqni muhofaza qilish organlariga? Biz bankda xatti-harakatlariga huquqiy baho berish, uni o'sha loyihani sabotaj qilish va boshqa ishlari xatti-harakatlari yuzasidan o'sha tegishli huquqni muhofaza qilish organlari va qolgan instansiyalarga murojaat qildik va uning orqasidan o'zini oqlash maqsadida bank ham murojaat qildi. Endi o'ylaymizki, o'sha tegishli instansiyalar, organlar murojaatlarni ko'rib chiqib, o'zi qonundan kelib chiqib, qonuniy baho beradi deb o'ylaymiz. Va bitta kim haq va kim nohaqligini aniqlab beradi. O'sha paytda monitoring o'tkazilgan paytlardagi o'sha tuzilgan dalolatnomalar, nusxalar bo'yicha bankka masalan murojaat qilindimi yoki o'sha bank hujjatlarida mavjudmi o'sha dalolatnoma? Bo'lish kerak, albatta bo'lish kerak. Chunki ular u agar bo'lmaydi deydigan bo'lsa yoki qandaydir qilib yashirsa, yo'qotsa bu degani o'z paytida o'z majburiyatlarini lozim darajada bajarmagan bo'lib chiqadimi? Hozir hamma narsa mana raqamlashtirilyapti. Bu elektron hisobda ham yuritilsa kerak bu narsa, o'sha monitoring endi o'zlarida bo'lsa kerak bu narsa. Qaysi tarzda yuritishini endi bu ichki o'zini tartib. Endi bu ham bitta savol, keyinchalik balkim aniqlik kiritilar bu holatlarga ham. Keyingi navbatdagi 4-chi bandiga o'tamiz. Kredit ajratilgandan so'ng Asaka Bank AJ Qo'qon filiali mijozning talab va takliflarini inobatga olib, loyihaning faoliyat manzilini o'zgartirishiga hamda COVID-19 pandemiyasi sababli korxona kredit qarzdorligini qaytarilishi muammoga aylanganligi uchun kredit imtiyozli davrini 14 oy muddatga hamda muddat o'tgan foiz qarzdorligi to'lovini iyul-dekabr oylariga uzaytirib bergan. Bundan tashqari 2022 yilda Yigit klinik xususiy korxonasining arizasiga asosan Asaka Bank AJ Qo'qon filiali tomonidan kreditning qaytarish muddati yana 1 yil muddatga uzaytirib berilgan. Bu vajlarga nima deb fikr bildirasiz? Endi bunga ham tushuntirish beradigan bo'lsak, loyiha boshlangan davrda bir dastlabkisini aytib o'tib ketay, faoliyat manzilini o'zgartirish deyapti. Loyiha birinchi obyektda boshlangan. Va u paytda o'sha loyihani umumiy qiymati 5 million dollar bo'lgan. Va undan 25% biz mablag'imiz hisobidan, qolgan 75%, ya'ni 3 million dollar va 12 milliard so'm bank krediti hisobidan moliyalashtirilishi belgilangan. Shu joyda aniqlik kiritib ketaylik, bu ham davlat dasturiga kiritilgan. Ha, bu loyiha. O'sha loyiha. O'sha loyiha boshlanganda, dastlabki loyiha boshlanganda u bir necha hukumat hujjatlariga kiritilgan. Bu o'sha prezident tashrif dasturlari, Vazirlar Mahkamasining 617 qarori 2018 yildagi etda ko'rib o'tilgan. Keyingi davrda esa loyiha yanada kengaytirilgan, qo'shimcha ish o'rni yaratish, loyiha ko'lamini oshirish nuqtai nazardan bu ishlar amalga oshirilgan va ushbu holatda loyiha o'sha oldin aytib o'tgandek Vazirlar Mahkamasining 2019 yildagi 1001 sonli qarori bilan yana qayta tasdiqlangan. Endi aytilyaptiki, o'sha pandemiya hisobidan bularga imtiyoz berildi deb. O'sha qaraydigan bo'lsak, 1001 sonli qarorda ishga tushirish muddati qachon deb belgilangandi? Ishga tushirish muddati 2021 yil dekabr oyida belgilangandi. Pandemiya 2020 yil mart oyida boshlandi va holinki o'sha davrda loyiha bo'yicha ishlarni amalga oshirish imkoniyati yo'q edi. Va bank nima qildi?
Fakat imtiyozli davrda boshida çünkü belgilab qo'yilgan imtiyozli davrda uni takidlab qilish kerak edi çünkü loyiha ishga tushmasdan turib qanday qilib u pul topmasa, nima qilmasa qaytarish mumkin. Imtiyozli davr o'zi ishga tushish muddatiga mutanosib ravishda, to'g'ri, o'sha muddatdan keyingi davrga belgilanadi. Kamida boshlanishi bilan yoki 6 yil 6 oy yoki 1 yilki, chunki u ishga tushib olgandan keyin ham birdaniga to'liq quvvatda ishlay olmaydi. To'g'ri, quvvati o'sib borishga qarab u belgilab berilishi kerak. Ular faqat o'tkazib qo'ygan xolos o'zi qilgan qarori bilan Vazirlar Mahkamasi qaroridagi belgilangan muddatga mutanosib ravishda o'zgartirish kiritgan. Qo'shimcha hech qanday imtiyoz bermagan. Ya'ni ikkinchisi ular tomonidan sizlarga hiç qanaqa yengillik yaratilgan. Yengillik yaratilib berilmagan. Endi 22-yildagi prolongatsiya masalasiga o'tsak. 22-yilga kelib ular loyihani moliyalashtirishdan o'sha qolgan qismini moliyalashtirishdan to'liq bosh tortdi. Bosh tortish oqibatida biz ularga taklif bilan chiqdik. Mayli. O'sha kredit muddatini 2 yilga cho'zish orqali qarz yukini bizi imkoniyat darajasimizda belgilashgan. Va bitta ham bank romlik qildi. Og'zaki kelishgandan keyin ushbu shartlarni o'zgartirib yubordi. Og'zaki kelishuvda rozi bo'lganmi? Rozi bo'lib, og'zaki kelishuvdan keyin ushbu shartlarni o'zgartirib yubordi. Qanday qilib o'zgartirdi desiz, o'sha 2 yil o'rniga 1 yilga va kreditini shuncha qismini muddatini o'zgartirib beryapman deb. 3 milliard 790 million o'sha davrga kelib shuncha qismi muddati uzaytirilgan bo'lar ekan. Haqiqatda emas, o'sha davrga kelib. Shu bo'yicha 26% dan to'laysan deb. Ya'ni foiz yukini oshirib. Ya'ni 6% qo'shimcha foiz yuklab qo'ygan. Bu nimaga olib keldi? Bu yengillikni o'rniga berish o'rniga qarz yukini oshirib, yengillik yarash qiyinchilik tug'dirishmoq keldi. Va buni oqibatida o'sha 3 oydan keyin qiyinchilik yuzaga keldi. Yuzaga kelishi bilanoq 31 kundan keyin muddatidan oldin undiruvga undiruvni talab qilib sudga murojaat. Endi bu ishlarni qilish uchun yana nima ish qildi desiz, o'sha kelishuv davrida ular qo'shimcha ta'minot qo'yib berasan dedi. Va bizni o'sha ta'minotdagi turgan mulkimizni garov qiymatini tushirib, o'sha 24 milliard bozor qiymatiga ega mulkni 8 milliard 900 deb belgilab va ikkinchi mulkimizni uni ham bozor qiymati 25 milliardga yaqin mulkni 6 milliard 100 million miqdorida garovga qo'yib berishini talab so'radi va biz uni qilib berdik, lekin qilingandan keyin garovlar bo'lgandan keyin shart g'irromchilik qilib shartni o'zgartirib yubordi. Bu nima maqsadda qilingani endi hammaga ayon bo'lib turibdi. Ya'ni bundan ko'rinadiki, bank hech qanaqa mijozga imtiyoz yaratmagan. Imtiyoz yaratmaganki, balki bizga tuzoq o'rnatib qo'ygan. Sababi tuzoqqa tushirish orqali endi buni hamma tushunib olsa kerak, shu mulklarni mana shu yo'l orqali o'zlashtirish bo'lsa kerak. Batta men endi bevosita bozor qiymatidan ancha bir necha barobar kam bo'lgan narxda. Mana shu ikkala mulkni bozor qiymati hozirgi kunda 50 milliardga teng. Vaholanki o'zi kredit chiqarilgan mahalda o'zi garov qiymati bemalol yetarli bo'lgan. Bittasini ketardi. Bittasinikini o'zi. Ha, uni ikkinchisini ham qo'yib turib, yana past bahoda qo'yib turib, endi buni qanday tushunish mumkin? Bu ham savol, endi bevosita bank, mana mutaxassislar boshqalar biladi. Nima sababda yana qo'shimcha garov talab qilyapti? 2 yil muddatga uzaytirish so'ralsa, 1 yil beryapti. Endi protsentlarni oshirib. Endi biz bunga o'sha
qarz yukini imkoniyat darajasida qo'yib berilgandan keyin to'lov bo'yicha imkoniyatimiz bo'lgandan keyin to'laydigan imkoniyatimiz darajasida bo'lgandan keyin to'lovlarimiz to'laganimizdan keyin garovga garov formalnost bo'lib turadi deb qaralgan xolos. Baribir to'lanadi deyilganda bu narsa. To'lanishidan hech kim hech qachon qochmagan, hozir ham qochganimiz yo'q. Ha? Lekin faqatgina endi formalnost bo'lib turadi deb qaralib garov rasmiylashtirib berilgan, rasmiylashtirilib berilgandan keyin esa o'sha tuzoqqa tushish masalasi maqsadida shartlarni o'zgartirib yuborgan. Va o'sha harakatlarni ketma-ketligini tahlil qilib chiqqan odam o'sha xulosaga keladi. Biroq Asaka Bank AJ Qo'qon filiali tomonidan yaratib berilgan barcha shart-sharoitlarga qaramasdan Yigit klinik xususiy korxonasi muntazam pul tushumlariga ega bo'lgan davrda ham kredit bo'yicha to'lovlarni belgilangan muddatda to'lamaganligi sababli ajratilgan kredit muammoga aylangan deyapti. Endi shart-sharoit qaysi sharoitda yaratib beribdi? Loyihani ishga tushirish bo'yicha chora ko'ribdimi? Ha? Bu degani ishga tushirish o'sha o'z majburiyatini bajardimi? To'liq, to'liq. Yetarli darajada. Ikkinchisi, xo'p, loyiha pandemiya tufayli to'xtab qolganda uni qayta tiklash, ishlarni qayta yo'lga qo'yish, amalga tushirish davri, ishga tushirish davrini mutanosib ravishda o'zgartirish. Ushbu holatda qandaydir qo'shimcha yengillik berish. Qarz yuki bo'yicha birinchi o'rinda uni joriy faoliyatimizdagi tushumga mutanosib ravishda belgilash. Bunga hammasiga imkoniyati bor edi. Bu imkoniyat yaratib berildimi? Berilgan yo'q. Berilmasdan turib qanday bunda vaziyat keltirish mumkinligini umuman tushunmayapman. Vaholanki loyiha amalga oshmadi. Demak, kreditni qaytarish joriy faoliyatdan to'lanishiga majbur bo'linyapti. Majbur bo'lindi. Vaholanki dastlab ushbu kredit, ushbu loyiha shu loyihaviy moliyalash tamoyili asosida moliyalashtirilgan. Shunday tamoyil bor. Bu tamoyil nimani anglatadi? Olingan qarz loyihani amalga oshirish uchun. Loyiha ishga tushgandan keyin ushbu faoliyatdan olinadigan daromad hisobidan qarz to'lanishi belgilanadi. Bizda o'sha hujjatlarimizda ham, texnik iqtisodiy asosnomada ham shu tamoyil asosida ketilgan. Va joriy faoliyat hisobidan yopilishi umuman belgilanmagandi. Joriy faoliyat tomonidan o'sha ma'lum joriy xarajatlarni ko'tarib yurish belgilangandi xolos. Imkoniyati bo'lgan davrda ham lozim darajada bajarmagandi aytilyapti. Bu bo'yicha biz ushbu kredit bo'yicha qanday to'lovlar amalga oshirilganligi to'g'risida ma'lumot berib o'tayman. 2019-yil jami kredit bo'yicha 1 milliard 235 million to'lov qilingan. 20-yil endi bilasizlar pandemiya bo'lgan, muzlatilgan to'lovlar amalga oshirilishi to'xtatilib turilgan, bu yig'ilib kelingan xolos 132 million to'lov qilingan. 2021-yil 2 milliard 135 million so'm to'lov qilingan. Bular hammasi faqat foiz to'lovlar. 2022-yil 4 milliard 927 million va 2023-yil 60 million. Jami kredit chiqqandan beri 8,5 milliard to'lov amalga oshirilgan va bundan 320 millioni faqatgina asosiy qarz kredit tanadan. Qolgani o'sha foiz va boshqa to'lovlarga yo'naltirilgan. Mijozga yuborilgan ogohlantirish xatlari va talabnomalar oqibatsiz qoldirilgach, shartnoma shartlari qo'pol ravishda buzilganligi sababli bank tomonidan Farg'ona tumanlararo iqtisodiy sudiga kredit qarzdorligini muddatidan oldin undirish va undiruvni kredit ta'minotiga qaratish bo'yicha da'vo arizasi bilan murojaat qilinib, sud qarori bilan da'vo talablari to'liq qanoatlantirilgan. Endi qo'pol ravishda buzilish deyilyapti.
qo'pol ravishda buzish bu o'sha asosiy qarzdan 12 milliard asosiy qarzdan 160 million qismi bo'yicha muddati o'tgan 31 kun muddat o'tkazib yuborilgan 31 kun va foiz to'lovlari bo'yicha qismi bo'yicha xuddi o'sha 31 kun muddat jami 493 million bu foiz qisman foiz muddati o'tkazib yuborilgan 31 kun 31 kun deganda bu bank sudga murojaat qilgan. Shu narsa qo'pol buzganlik hisoblanadimi? U asosiy qarzda 11.8 milliard qismini hali muddati kelmagan bo'lsa, u qo'pol hisoblanadimi? Buzish. To'g'ri, bu yerda aniq maqsad ko'rinib turibdi. Loyiha amalga oshmagan. Joriy faoliyatda real imkoniyatlar inobatga olinmagan. Olinmagan. Bu yerda umuman iqtisodiy, moliyaviy tahlil qilinmagan. Endi bu tabiiy, chunki bank mutaxassislarining saviya darajasi ko'rinib turibdi. Bu yerda o'sha qaysi ko'rsatkichlarni o'sha sarmoya loyiha moliyalashtirish, sarmoya kiritish o'sha investitsion tahlilda qaysi ko'rsatkichlarga birinchi o'chirda qaraladi. Bular qaysi miqdorda bir normativi qanaqa bo'lish kerak? Normativi ham har xil faoliyat turi uchun har xil. Nima asosiy ko'rsatkichsiz aytilmaydi. Mana aniq sizga aytishim mumkin, bir savol beringlar, Lupoy bank filialiga kirib, Asaka bank filialiga kirib, IRR nima ko'rsatkichdingchi yoki NPV nima ko'rsatkichdingchi u javob beralarmikan? Yuqoridagilardan kelib chiqib, Asaka bank AJ video murojaat mavjud obyektiv holatlar chuqur tahlil qilinmasdan noprofessional yondashuv asosida tayyorlangan jurnalistik material sifatida bank imijini obro'sizlantirishga qaratilgan xatti-harakat deb baholaydi deb aytib o'tgan gaplariga men o'zim ozgina o'zimni fikrimni bildiraman. Biz mana qanday darajada yondashganimizni e'lon qilgan videolarimiz orqali o'zlaring ko'rib xulosa qilishlaring mumkin va bankning mutaxassislarini ham o'sha ayrim savollarga qay darajada javob berganlik holatini biz sizlarga taqdim qilamiz. Kim professional darajada yondashyapti bu masalaga va kim qanday savollarga javob beryapti? Professionallik qaysi tomonda ko'rinyapti? O'zlaring ko'rib xulosa qilasizlar. Xulosa qiladigan bo'lsak, mana aytib o'tdik, ushbu loyihaga 28 milliard o'z hisobimizdan investitsiya kiritibmiz. Bundan tashqari olingan kredit bo'yicha 8,5 milliard miqdorida to'lov qilmas. Shuncha ishlar amalga oshirib, shuncha qurilish qilib, shuncha harakat qilib qilgandan keyin qanaqasiga shuncha ishlar amalga oshirdik. Bu ishlarni vaqt yetmaydi qilingan ishlarni loyiha amalga oshirish yuzasidan tayyorgarlik va qilish yuzasidan hammasini aytib o'tishga. Kim bu joyda aybdor, kim bu joyda haq, tomoshabinlar va tegishli idoralar o'zlari xulosa chiqarishadi degan umiddamiz. To'g'ri xulosa chiqarishadi degan umiddamiz. O'z majburiyatlarini bajarmagan holatda bevosita mijozni aybdor qilib, uni o'sha tegishli majburiyatlarini bajarmaslikda ayblab, bank o'zini suvdan quruq olib chiqmoqchi bo'lyapti. Vaholanki, bankka bajarish uchun bo'yniga qo'yilgan majburiyatlar bevosita davlat dasturiga kiritilgan hamda Vazirlar Mahkamasi qaroriga asosan belgilab berilgan majburiyatlar to'liq bajarildimi? Qaysi idoralar nazorat qiladi bu qarorlarni? Prezident tashrif dasturiga kiritilgan, investitsiya dasturiga kiritilgan loyihalarni ijrosini kim nazorat qiladi? Yakunda tadbirkor ham aybdor, ham bankrot, ham sinishga kelyapti. Bank yana suvdan quruq chiqib ketyapti. Unda kim banklarga ishonadi? Kim ertaga ishonib bir katta bir loyihani amalga oshiradi?
qaysi mart tadbirkor qiladi agar shunday holat yuz beradigan bo'lsa? Bu biz bilganlarimiz. Tashrif dasturlarida bir necha yuzlab loyihalar belgilab berilgan. Hali bu mavzuga alohida to'xtalamiz. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar.